Assalomu alaykum, урматтуу Ноокат Кабар 24 каналынын катталуучулары. Бүгүнкү күнү 3 март 2023-жылдын биз жума күндөгү сиздер менен курстар тааныштырабыз. Бизден алысабай лайк басып, комментарий жазып коюңуздар, урматтуу туугандар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр мубарек болсун. Ассаламу алейкум. Банктан жана көрүшөбүз азыр. Урматтуу туугандар, биз азыр Кесип банкка келип, Кесип банктагы курстар менен таанышып коёюн, сиздер караңыздар. Көрүңүздөр, урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, Бакай банкта деле ошондой экен, караңыздар. 87 сом 32 тиын доллар, 90 сом 50 тиын евро, бири 1350 экен. Караңыздар, бул бири 53 экен. Урматтуу туугандар, Финка банкта сал күчтүүрөөк экен. Рубльчи, караңыздар, бири 15,5 экен. 87 сом 40 тиын доллар, 93 сом 30 тиын евро, 1 сом 15,5 тиын рубль экен. Урматтуу туугандар, караңыздар. Урматтуу туугандар, 87 сом 30 тиын доллар, 92 сом 60 тиын евро. Бул жерде дагы 1153 экен, карагыла. Урматтуу туугандар. Урматтуу туугандар, ушу менен Ноокат Кабар 24 каналы сиздер менен коштошот. Дайыма аман болуңуздар, тынч болуңуздар. Жума күнүңүздөр мубарек болсун. Окуган жуман намазыңыздар кабыл болсун. Ноокат шаарынан баарыңыздарга жалынып салам. Анан бир айтып кетер нерсе, Ноокаттын жолу оң боло баштады, уже башталды. Баарыңыздарга Ноокат шаарынан жалынып салам айтып. Ассаламу алейкум рахматуллахи баракатуху. Кош, тынч болуңуздар, аман болуңуздар.